Menda bunday buyurtmalar juda ko'p, xavotirlanma. Nima deb o'ylaysan? Men aniq manzilga yetib keldim. Agarda anomaliya izlovchi kompasni olganingda bilib olarding. Menga muammo kerak emas. Meni qayerdaligimni aniqlab ber. Turkiston Building qurilish obyekti. Aytgancha, meni ham qurilish sohasida 5-6 yillik tajribam bor, ma'lumot uchun. O'zing kechagina maktabni tugatgan bo'lsang, men sendan Legodan uy qurish tajribangni so'ramayapman. Ma'lumot ber. Men qayerdaman? Tayyor sotiladigan uylardaman. Ha, hali qurilish ishlari olib borilyapti. Lekin bu yerda hech kimni ko'rmayapman. Tunda hech kim ishlamaydi, ozgina miyam ishlaydi. Keyin esa faqatgina jim bo'l, bu yerga kimdir keldi. Qiziq, kim bo'lishi mumkin? Kelishuvga ko'ra buyurtmachi tovarni ertaga olib ketish kerak. Turkiston Buildingni ideal qurishayotgan ekan, a? Har narsaga chalg'ima, vaziyat haqida gapir. Aytsam ishonmaysan. Nimani ko'ryapsan? Gapir. O'zimni ko'ryapman. Nima? Jin ursin. Bu yana 47-anomaliya bo'lishi mumkin. U hozir nima qilyapti? Mashinadan qanaqa qilib tushib kelgan bo'lsam, xuddi o'shanaqa qilib kelyapti. Seni bir daqiqa avvalgi harakatlaringni takrorlayaptimi? Ha. Unaqada qoch yo'ldan, seni topaman. Baqirma. Boyatdan beri bak, o'tiraylik, to'rtta chaqchaq qilaylik bilan u yoqdan gapiring, bu yoqdan gapiring. Yaxshi ketayotganda 50 000 layk bo'lsa, davomini chiqaramiz.